aktivist o'zining tomoshabinlari yordam beraman deb aldanib qolishlari mumkin. Rossiya Federatsiyasi va Ukraina jangida vafot etgan bizni musofirlar fuqarolik olishadimi va ularga nima kerak bor? Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamroqulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugungi video rolikimizda biz sizlar bilan eng nozik va eng kerakli mavzularga qo'l tekkizmoqchimiz. Shuning uchun sizlardan iltimos, qo'ldan kelgancha meni qo'llab-quvvatlab, video rolik ostiga like bosib va kanalga obuna bo'lasiz degan umiddaman. Qanunda biz boshladik. Aziz obunachilar, agarda siz mabodo Qozog'istonga kirdi-chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, albatta har doimgidek sizlarga ikrom akani tavsiya etaman. Chu oborib, chu olib keladi. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, Uzbom TV kanalidan oldim desangiz, 10% chegirma ham qilib beradi. Hoja Akbarni barchamiz taniymiz, aktivist uz blogeri. Bundan oldingi videorolikimizda 8-aprel kuni 15 sutkaga ma'muriy javobgarlik sababli qamalganligi haqida ham xabar bergan edik. Albatta u Karmin mahsulot sababli o'sha kurt, u kurt ko'plab yogurtlarga qo'shiladi, nafaqat yogurtlarga azizlar. Hozirginda shokoladlarga ham qo'shiladi, qandaydir tortlarga qo'shiladigan krasitellarga ham qo'shiladi, chunki u karmin tarkibida shunaqa narsa borki, krasitel u ancha-munchaga o'zini xususiyatini yo'qotmaydi. Agarda, ochiq tilda aytganda, sal kengroq fikrlaganda shunday holatki, karmin ko'p mahsulotlarga qo'shiladi. Sizni farzandingiz yegan bo'lishi ham mumkin, chunki Xitoyda kichkina-kichkina shokoladlarni olib berib qo'yamiz, bilsangiz, ya'ni Xitoydan kelgan, yo bo'lmasam o'zimizda bor misol, MMDS, MMDS, boshqa nimalar. I ularni ham sostaviga ozmi-ko'pi krasitellar qo'shiladi. Bir paytlar gap bo'lgan edi, marmeladga cho'chqani yog'i qo'shiladi deya. Da, bu haqiqat, marmeladlarga cho'chqani yog'i qo'shiladi, nimaga? Libo situatsiyada qanday holatda bo'lmasin, ya'ni issiq bo'lib ketadi, sovuq bo'lib ketadimi, marmelad o'zini funksiyasini yo'qotmaydi, ya'ni erib, oqib, chachilib ketmaydi. I shuning uchun ham shunday kimicheskiy veshchestvolar, ya'ni shunday mahsulotlar qo'shilar ekan. Endi bu karmin haqida fatvo bor ekan, aziz obunachilar, fatvo 3240-chisi, bu Sovet Fetv Iordaniyaniki. Bu yerda aytilyaptiki, shu karmin veshchestvosiga, ya'ni uni tarkibiga boshqa ximikatlar qo'shilgan taqdirda, ya'ni boshqa ximikat, biologik mahsulotlarni qo'shsangiz, u karmin o'zini xususiyatini, ya'ni haromlik xususiyatidan kechar ekan, ya'ni harom bo'lmay qolar ekan, halol bo'lib qolar ekan. Bu haqida fatvo chiqqan ekan, aziz obunachilar. Endi bu yerda aktivist uzni, ya'ni Xo'ja Akbarni shaxsiy o'zimni fikrim, birinchisida ogohlantirib qo'yganligi menimcha yaxshi bo'lar edi. Shu narsalarda tushuntirib, ukam yo bo'lmasam davlat xodimlari kim o'sha chaqirgan bo'lsa, ukam, manaqa bu yerda sen shunday fatvoga qarshi ketgan ekansan. Qonun taraflama, bu yerda qonun bor. O'sha qonun taraflama, sen shu fatvoga qarshi ketib qo'ygan ekansan. Bu yerda shunaqa holatlar deb turib, administrativniy pravonarushenie qilgan bo'lsa-da shtrafini soldirib chiqarib yuborsa bo'lar edi. Endi hozirgi kunda Xo'ja Akbarning komandasi apellyatsiya tashlashga tayyor. Mana adashmasam bugun tashlashda, agar tashalgan bo'lsa, albatta xabarlarini Telegram gruppalarda bilamiz, bilsak yetkazib boramiz. Agar apellyatsiya tashlansa, sudya af etsa, Xudo xohlasa bir necha kunlarda ozod bo'ladi. Biz ham xohlaymiz, Xo'ja Akbar o'tirsin degan niyatimiz yo'q. Lekin aziz obunachilar, sizlar bilan birga zabluzhdeniyega tushib qolib, bir necha gruppalar ochilyapti. Hozir Xo'ja Akbarni poddeshka qilamiz. Birgalashib to'planib, o'sha qayerda o'tirgan bo'lsa, o'sha yerga boramiz. Sizlar kalila ishlatinglar. Ne sanksionirovanniy miting, ya'ni tashkil qilinmagan namoyish. Bu Qoraqalpog'istonda nima bilan tugaganini barchamiz bilamiz. I tinchlik sizlarga yetmayaptimi? Bu yerda qonun bor va fatvo bor. Bu yerda ikkala zritellarim, aziz obunachilarim, men O'zbekistonni yaxshi ko'raman, i shu yerda yashayapman. I qo'limdan kelgancha o'zini qonunlarini, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasini, qonunini hurmat qilishga harakat qilaman. Chunki qayerda yashashimdan qat'i nazar, Rossiyada ham hurmat qilib kelganman, Qirg'izistonda ham, Qozog'istonda ham, boshqa davlatlarga borganimda ham ularning qonunini birinchi o'zi ustun ko'rganman. Chunki u bekarga tinchlik emas, aziz obunachilar. Keyin ko'p insonlar yozibdi, aziz obunachilar, Xo'ja Akbarga pul yig'ish kerak emas. Agar pul yig'ilayotgan gruppalar bo'lsa, mana hozir bir necha menga plastiklar tushib qoldi.
rasmlarini ham ko'rsatyapman. Pul yig'amiz, Hoca Akbarga yordam qilamiz, advokatiga pul yig'ilyapti ekan degan mashenniklarga uchrab qolmanglar. Sizlardan iltimos, bu Hoca Akbarning orqasidan pul qilayotganlar nechta? Hech qanaqa bir to'polon qiladigan holat yo'q. Bu blogerni sizlarning fikringiz bo'yicha noayib prem oppoq holda olib kirib 15 tikka qamab qo'ygan bo'lishi mumkin. Endi u sizlarning fikringiz, ba'zi biringizni, lekin ba'zi tarafdan ham o'sha shunday narsalar borki, biz aralashishimiz kerak bo'lmaydigan narsalar bor. I bu yerda o'ylaymanki, xolis fikr qilamiz va Hoja Akbarga duo qilib, islomon u yerdan turmucha sog'lom chiqib olsin va chiqqandan keyin sizlarga yana o'sha kontentini qilishda davom etsin. Rossiya Federatsiyasida masjidlarda Ukrainaga chaqirayotganlarni ham ko'rib qoldik. Kimlar bir ko'rsatsam. Bu gapni sinchiklab o'rganib chiqdim. To'g'risi ovozi ham normal eshitilmadi. Nu bilganimcha Ukrainaga soldatlarni, musulmon aka-ukalarni shu masjidda o'tirgan o'zbekmi, tojikmi, qirg'izmi, qozoqlarni chaqiryapti. Aziz obunachilar, aldanib qolmanglar. Ikki davlatda urush bo'lyapti. Bu yerda O'zbekistonning qonuni bo'yicha ham, Qirg'izistonning qonuni bo'yicha ham, Tojikistonning qonuni bo'yicha ham prosta dobrovolna ketib qolish bu konstitutsiyada yozilgan. Albatta siz qamalishingiz mumkin. Agarda xudo ko'rsatib u yerdan sog'lom kelsangiz. Sog'lom kelmasligingiz 99%. Iloji boracha bunday narsalarga, bunday oqimlarga ergashib qolmanglar. Bunga hali bir fatvo chiqib yo bo'lmasam biror bir prizivlar bo'layotgan taqdirda ham siz iloji boracha o'zingizni, yurtingizni, o'zingizni, uyingizni himoya qilishga harakat qiling. Bu meni shaxsiy fikrim. Endi 6 oy o'sha yerda служить qilsang, ya'ni o'sha yerda chegaralarni himoya qilsang, otishmaysan, faqat himoya qilib yursang deb 6 oy ichida senga Rossiya fuqarosini beraman degan FMSda ham gaplar tarqalgan. Kellar qo'yib bersam. Туда проходите. Ребята, предлагаю военную службу по контракту. Можете получать гражданство. Кому интересно, остается я дальше расскажу. Кому не интересно, свободно. Можете идти. Endi aziz obunachilar, bu mahsulotlarni biz ochiq internetdan olyapmiz va ochiq internetdan olib shaxsiy fikrlarimiz bilan sizlar bilan almashyapmiz. Bu qanchalar to'g'ri? 6 oy Rossiya Federatsiyasida siz o'sha chegaralarni himoya qilib berganingizga rosta kamligi fuqaro beradimi? Endi fuqarolik mutkasida siz u yerga borib qolsangiz, qakova vereyatnost, что sizni Ukrainani o'sha jang bo'layotgan joyga jo'natib yubormaslikka kim kafolat bera oladi? Siz borganingizdan keyin kontraktga qo'l qo'yganingizdan keyin ming afsuslar bo'lsinki, afsuslansangiz ham o'rniga kelmaydi. Shuning uchun aziz obunachilarim, siz agar O'zbekistonda bo'lsangiz, qarindoshlaringiz, tanish bilish, aka-uka, opa-singillaringiz o'sha yerda bo'lsa, siz o'shalarga ogohlantirib, yo bo'lmasam bu videorolikni jo'natib qo'ying. Bunday hodisalarga, bunday oqimlarga ergashib qolmasin. Ishlagani ketganmizmi? Esalomon bir necha pullarimizni yig'ib, o'z yurtimizda, o'zimizni yurtimizni himoya qilishda davom etsak, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Siz o'zingizni fikringiz qanday? Albatta, kommentariyada izohlar bilan qoldiring. Sizlar bilan Kamina Hamroqulov Murolim bo'ldi. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, omon bo'ling.